مثلاً قریه اسلام قلدن اولیت مایمندن مثلاً نیکی اوتانداشوز بارکن برسی نصر الله آجو بخان بایده اغلو برسیم ناقب الله نصر بایده اغلو بویم قریه اسلام قلدن شولا مثلاً بری چایل یاری اوچایل یاری اما شور گیرد مثلاً شرایط یارمز گیرد یا اوزلاری کتی یا بردن خارج بولدی پس این ایران که بکن بولا مثلاً کلیب شون دابر واقعیه که اوشه گه قالبدی یعنی بزرگ منش برختیم بره کیچاو کندز یاری بول تشابز بعض قاملدن بلگاندن هم گفتوری بز بلمگاندن هم گفتوری بز معلومات شو که بزرگ گزارش یه شتابز داشتن یه شتابز بعض بچه‌ها قایت تو شیرگه بر واقعی بگن که بله کیگن بر یک ساعت بر ساعتیگن بر توپان بگن شد توپان ده خدیگه دیگه ایناغه ایناغه قرگانه آتا اولادگه قرگانه یا بله اوشیرگه هر کیم بوز جان تر پس حسن نم چی گفت بعدن اونه نر اوشیرگه خواهشو آلیب کن اوشه قاملار بز انسان ایران دکلر آتنم بلمه بز شلا شنو کلیب دویم که کچه از که چگره بز دید پترابنی برخ که بزگه شو ایکی نفر بگن آلتی ایتی نفر وون نفر دیده اینه اوله پاکستانی باشقه افغانستانده باشقه قریه استن بز بزلین شو ایکی نفر دخل بلا بز جمله وون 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 شو نفر دیده اول خدا دویم مثلا شو قاملار ده سبب منم ترکیان دولت منم ده نما قلاب شلرده انشالله از روی بزن بسه خدمت قلب شو شهیدلار بزده انشالله خاکگه وطنه گی برسه پیامم شو که هر وطن داشت که منه شو قاملارده یشت داده شو صدانی یشت داده مثلا کی مستن قشایه مثلا 5 متر قاربار 3 متر قاربار او کلت کنم بر لخمنان چون کلت یا خدا نکرده بر جانده ریمه بر اگه قلامه به ایناغ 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 قرمه ایده قرم اینکه اولاد اولاد که قطع که قرمه ایده به اونه نریخ قمنه نمکه گله خانسته ها شو قم که تو روزدن بره استانبول گه ترکیان شاره گه کیچه و کندز او قاپ قلمه که دولتیشی که بارمسته پولنه هر اگه روزسته یزونه سوونه توکته بلیز شو قم اوچون قلی برد خانسته ها بیشت زگره که بکه شلدن بزله کب تشکر لی قلی بز متاسفانه گل مگن بندرسه بولده همشهرلر مزده ترکیه ده hayot kechirib boradigan aka ukalar bu yerga yashagani uchun bu nechta inog'alarimiz afg'onistondan yo'lga chiqadilar erondan turkiyaga o'taman deb bu qish kunlariga o'sha bizlarga kelgan xabarlarga ko'ra inog'alarimiz shunday aytadiki o'zlari 300 kishi harakat qilgan edik bir to'pon chiqdi o'sha bir girvot bo'ldi deydi girvotga har kim bir birini adashtirdi aka ukani tanimadi har kim araqa chuvalib ketdi deydilar so'ra shunga bizlar eron tarafga qaytadan qochish o'sha yoqqa ketayotgan zamonda yo'l kichikdi deydi shu yerga keyindan ses kelar edi deydi onajon deb yig'laganlarni sesi kelar edi men qoldim deganlarni sesi kelar edi deydi har kim o'zini qurtarmaga o'zini bir joygacha eshittirmaga chalishdi deydi sonra kelganimizda deydilarki bizda andevolim yo'q u yo'q bu yo'q deb axtardik o'sha yerdagi ranamolik qilayotgan odamlar sinfni ustidagi bo'lganlar o'sha odamlar aytadiki bizlardan 30 kishi yo'q 40 kishi yo'q deb o'z aralariga gaplashadilar bu arada sonra bizni foriyo bo'ladidan afg'onistondan shirintagob ulusvolida islom qala qaryasidan 2 kishi vatandoshlarimizdan ikkinchi axsham shulardan qaytib borgan ukalarimiz yana shu yo'ldan harakat qiladi boya harakat qilmasa edi eronga qaytib ketsa edi bu yerga ketsa edi bular hammasi o'sha faqirlik o'sha faqirliklarni ko'rsatadi afg'onistondagi zulmni ko'rsatadi yana shu zulmni ichidan shu qorni ichidan turkiyaga oshib boray deb harakat qiladi kelgunicha yo'lni ustiga birinchi ikkinchi janozani ko'rdim deydi ochdim uzini deydi bu emas bu emas 7-8-chiga keldim deydi meni amakim ekan chiqdi uzini ko'rdim shu ekan deydi o'shaki uydiga qo'ygan otangga onangga qanday javob beraman deb yig'lagan binog'amiz shunday gapiradi ya'ni bu hodisa shunday bo'lib bu soatga qadarki 3 kundir bizlar ketidanmiz belli bir marjalarga boshirimizni qildik davlat maqomlariga ham qo'limizdan kelganini qilib dilakchalarimizni berdik saporatga ishlaganlar bizlar bilan gaplashib to'xtabdi erta bahayr o'zimiz 3 kishi bo'lib onga ketamiz bu ishni bu voqeani yaqindan ta'qib etamiz o'sha yerdan chiqarish uchun meni qamlarimdan yaqinlarimdan birtasi o'sha am qishloqlarimdan birtasi meni o'zimni yaqin nima bo'ladi yezda bo'ladi menga
ماشینا یه رکه قوگان است نه ویدان نماستن پارشان من میگویم مثلا شون که این تن چهابون مغربی مارکه یه نکان دوستیم شونه نماستن خوش است.